Kovlanish mumkin emas, aka. Voy. Kovlanish mumkin emas. Yo'q, u narsa umuman mumkin emas, aka. Shayxontohur tumani Zafarobod mahalla hududida yashovchi fuqarolardan Toshkent shahar hududiy qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi nazorati inspeksiyasiga yo'llangan murojaat tezkor tartibda o'rganildi. O'rganish jarayonida tumanning General Uzoqov ko'chasi 13-sonli ko'p qavatli uy mulkdori tomonidan tegishli tashkilotlardan ruxsat olmasdan o'zboshimchalik bilan ko'p kvartirali uyning asosiy poydevoriga tutash hududda qazish, kavlash ishlarini amalga oshirgani aniqlandi. Bu kabi jarayonlar ko'p qavatli uyning seysmik barqarorligiga salbiy ta'sir qilib, fuqarolarning hayotiga xavf tug'diradi. Mazkur ko'p kvartirali uyning tutash hududida o'zboshimchalik bilan kavlanish holati aniqlandi. Mulkdorga bajarilishi majburiy bo'lgan 15 kunlik ko'rsatma berildi. Agar joy mulkdori mazkur 15 kun muddatda ushbu holatni bartaraf qilmagan taqdirda hujjatlar rasmiylashtirilib, tumanlararo fuqaroviy sudlariga da'vo arizasi kiritilishi ma'lum qilinadi. Fuqarolardan so'raymizki, ko'p kvartirali uyning tutash hududida kavlanish, rekonstruksiya ishlari, tayanch va tayanch bo'lmagan devorlarga shikast yetkazish bu qonunan man etilishi, bu mazkur ishlar amalga oshirilgan taqdirda ko'p kvartirali uyning seysmik mustahkamligiga hamda zilzilabardoshligiga salbiy ta'sir ko'rsatilishini eslatib o'tmoqchimiz. Mazkur qonunbuzarlik holati yuzasidan hududiy inspeksiya mutaxassisi tomonidan qazish, kavlash ishlari joyida to'xtatilib, mulkdorga Ma'muriy jinoyat kodeksining 159-moddasi 3-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.